Ergash mana shuni yozib qo'ying. Faqat yozib qo'ying. Qachon pul berasan? Baqir chaqir qilmang, qancha qarzim bor o'zi? 300 ming. Kechga bittasida 500 ming olaman. Shuni bersam qancha pulim qoladi sizda? 200. Qachon qilib berasiz shuni? Ha? Pul kerak bo'lyapti. Odamga bet kerak. Qarz bo'lib yuraverasizlar, u yerda. Ertaga taxlab qo'ying, olib ketaman 200 ni. Beraman shu qarzimni. Shu qarzni olaverib, oxiri familiya narzi yetmas, qarzi bo'lib qolmasa bo'ldi. E jo'ra, Ha. ha, Jamshid haligacha uylanmadi. Shuni bir narsasi bor u. Bir narsasi bor emas, bir narsasi yo'q, shunga uylanmayapti. Ha, Nargiz sinfdoshimiz bor-ku. Shundan yomon xavotir olyapman-da. Yana yerdan qaytib keldimi? Yo'q-da, 2 oy bo'ldi, yerdan qaytib kelmayapti. Shundan xavotirdaman, biron nima bo'ldimi unga? Yerga yumshoq yerga. Musurbakka o'xshayapman o'tirganimga. Shahboz, polni kal bo'lib qolsanki, soch ektirmaysanmi? Ektiraman to'yimdan oldin. Nimaga? Hamma to'ydan oldin ektiradi-ku. Ha, kelin bilib qolsa-chi? Bilmaykan, og'ir ko'tarmasang. Ha, u boshqa narsa. Ha, yo'q-a? Bu og'ir ko'taraveraman. E, gap yo'q, terma jamoamiz tarixda birinchi marta jahon chempionatiga chiqdi. Lekin shu kunlar bobom ko'rmadi. Bobong o'tib qoldimi? Qo'ling yig'ishtir. Svet o'chib qoldi. Bobom yaxshi. Ha, yaxshimi? O'zing yaxshimi? Rahmat. Tinchmisizlar? Dori o'tkirmi? Mana yurgan mashinani qara. Aniq bilaman, halol yo'l bilan olmagan, nimadir ekkan bu. 100%. Halollik bilan uzoq olsang kobalt olasan-da. Kelsa hozir aptiga ham gapiraman. Salomlashmaslik ham kerak u. Ha, jo'rlar. Yana necha yil ishida g'iybat qilib o'tirmoqchisizlar? E, sizlarni bir ota enalarni katta qilmadi, mana shu yerda yashagan magazin katta qildi. Qarz qolib o'tgan ketganni g'iybat qilib vada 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 vada. Ha, bir foydali ish qilinglar. Sizlarga borki, men o'zim yordam qilmasam, mana shu simichgacha o'lib ketakansan. Juringlar. Jur. Bu ko'rib turgan joylaring Silver House'ni kottejlari. Bu Shahrisabz shahrida joylashgan. Undan tashqari 8 etajli domni qurib bitkazib topshiramiz. Uni oldidan 6 etajli dom ko'tariladi. Undan tashqari 10 etajli dom shunday katlamani ko'tarilgan. Yaqinda yangi texnologiyalar bilan O'zbekistonda yagona bo'lgan texnologiyalar bilan qurib bitkazib topshiradi. Eng maza qiladigan joyini aytaymi? Hech qanaqa boshlang'ich to'lovi yo'q. O'zini pulini bo'lib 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 to'laysizlar. Sizlarga yana nima qilib beray? So'ranglar. Xohlaganlarni so'ranglar, bajo keltiraman jo'rlar. Qilsam jo'rlar uchun qilaman-da. Nima qilib beray aytinglar? Dey. Piva. Piva? Qir yerga shakanga oldiga aygan. Uchta darmayitlar, ey. Ergash aka beradim pivani. Yenang yeri beradi. Seni sevganimgina achishing.